Hisobda g'alaba qozondi. Oyi, men sizga yosh bola emasman-u. Bo'ldi, qiling endi. Ey, ey! Bu yoqqa. Men mani xotinimga baqiryapsan. Oyim-ku. Hop. Unda nimaga onangga baqiryapsan? Tushunmayaptilar-da. Ha? Katta bo'lib qoldingmi? O'zingdan o'zing katta bo'lib qolding-da, ha? Onang seni tushunmaydigan bo'lib qoldi bu. Ey! Onang seni qonida homila ekanligingdan boshlab tushunadi. Menga qara, bolam. Sani ustingda onangning haqqi manikidan ham ko'p. Ne onasiga baqirganlarni bir ikki bo'lmaganini ko'rdik. Onangga baqirma. Kosang oqarmaydi. Men erkakman. Ayolimni hech kimga xafa qildirib qo'ymayman. Hatto o'g'limga ham. Onangga baqirma.